Do'stlar, qaranglar, men metroda pul tarqatmoqchiman. Mana shu akamdan so'rab ko'ramiz, qani ketdi. Ana 1 2 3. Assalomu alaykum, aka. Hormang, yaxshimisiz, aka? Ming bor, uzr, qo'l bala qilib 5 oy gap yo'q. Aka, birdan yuzgacha yoqtirgan soningiz. Birdan yuzgacha? Aha. 53 bo'laman. 53-pul sizga oling, aka. Maza qilsang, aka, birga metro kutamiz. Qani ketdi. Aka, o'yin qiziq bo'lishi uchun bitta taklif beraman. 53 taladingiz-u, agar mana shu sanamasdan turib 50 ming so'm pul beraveraman, rozi bo'lsangiz. Voy. 53 ta. San manimcha 53 ta san bilmaysanmi sen? Yo'q, taklif man. Agar xohlasangiz 50 ming olasiz, 53 ta tanlamasligingiz uchun. O'ylamasdan. Taklif bu, просто qiziq, aka. Yoki 53-pulda xohlaganingizni olishingiz Mana shu mumkin. Temur брат подписка sizlar uchun faqat. 50, 51, 52, 53. Oy, aka, voy, do'doyim bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, joningiz sog' bo'lsin. O'yinimiz yoqdimi, akam? Zo'r ekan. Qarang, agar Temur брат ga подписка bo'lmagansiz, to'g'rimi? Mayli, bering, aka, charchamang. Yengillik yaratganman, ya'ni qanaqa? Sizlar Temur брат ga подписка bo'lasizlar va oxirgi 10 ta videomdan bittasiga like bosgan bo'lsanglar, men o'zim 500 ming taklifini beraman ishtirokchilarga, do'stlar. O'sha ishtirokchi sizlar bo'lishinglar mumkin. Shuning uchun tez harakatda bo'linglar, do'stlar.